2000-yillarda. Kassetalar bor, индийский ni yengisi keldi. Sen odam bo'lmading. Uyning narsani ko'chaga olib chiqib sotgan bo'lding. Undan ko'ra hunar o'rgansa bo'lmaydimi? Yig'ishtir. Yur, oldimga tush. Vay, kerak tenayam turmay qoldi. Yo'ldosh, charchamadingmi? Ya Sobirjon, kel, tuzumsan. Janing ko'rmaysanmi? Har xil Alaykum. kasta pasta sotib yuribdi. Erkaklik qiladigan ish qilsang bo'lmaydimi? Hunaringni o'rgat. O'rgataman. Suyagi maniki, et saniki. Ha, bo'pti. Tashlab ket tur, bir narsa qilamiz. Qara, aytganini qilmasang. Ha, onnangdan so'rab keldingmi, bolam? So'raganmiz. Ha, bo'pti, bor, ani qaranligi bor, chop. Olib keldingmi tuzni? Qara, mana shunaqa qilib sekin shopirasan. Hali Ahmad oltin jo'jamizni nomi butun O'zbekistonga tarqaladi. Ikki qoshiq tuz solib qo'y, xo'pmi? Xo'p. Nima qilding hozir? Tuz soldingiz-ku. O, men senga ikki qoshiq tuz solgin dedim. Turshang! Qilmaydi bunaqa. Ana, men ishlamayman debdi. Ne ishlamaysan? Ustozim uryaptilar meni. O'zi o'zi uryaptimi? Yo'q, tuz ozgina ko'p soldim, o'shanga uryapti. Ichakdan farot qilsanda, uradi ustozing bo'lgandan keyin. Men kassamni sotaman ertaga. Qanaqa kasta? Oyog'ingni urib sindiraman agar kasta sotaman desa. Ertalab 3ta bo'lgan. Bor, yotib damingni ol. Jipiriq. 2025-yillarda. Akalar, 12 ta gul tashlaymiz. Teng shart nima bo'ladi? Yozib qoldiringlar tezroq, akalar. Erkak kishidan gul so'rasanmi? Battle o'ynayapman, doda. Hali Sochingni o'ynaverma. G'ashimni keltir. Nima u battle? TikTokda mana shunaqa battle bor-da. O'zi bir xijalaklashib ketyapsa. Hozir chiqaman 5 Oldinga tush. turing. Oldinga tushdimi? Akalar, hozir qaytaman 5. Sochingni o'ynaverma, g'ashimni keltirib. Bu Ahmad oltin jo'ja bo'ladi. 25 yildan beri ishlaydi. Oddiy oshpazlari ham voy kal mashinalar haydab yuribdi. Voyay emas, doda, voyah. Kalmas, ki. Aql o'rgatma. Shot ishlaysan dedimi? Shot ishlamayman men. Yer oldimga tash. Qaralaring, klient keldi, klientlar bilan xushmuomala bo'llaring. Nomimiz charchamadingmi? Ne? Sobirjon, tuzumsan. Bu navara. Ha. Uyda o'tirib tomi ketib qolibdi. Erkak kishilardan gul so'rayapti. Uyat emasmi? Yo'q. E. Sani restoraning eng zo'ri. Shu shogird qilib yoningga olsang, bolalar bilan odam bo'lib qolar. Ha, bo'pti. Sen ketur, bu qovursin. Bir narsa qilamiz. Ha, yana bo'ttinglardan gul so'rab mani sharmanda qilmagin. Ay, doda. Charazingni. Jigarlar, O'zbekistondagi nomer 1 Ahmad Oltin Jo'jaga shef повар qilib ishga olishdi. Tabriklab qo'yaverasizlar. Va mana dodam o'zlari keldi. Like bosib qo'yinglar dodamga. Qanaqa like? Nima qilyapsan? Ishli like bosib qo'yinglar. Ey, soching qursin seni. 25 yil oldin bo'lganda jalga olib tashladim. O, bor ishingni qil. Qancha odam kutib turibdi. Bo'l, bo'l. Bor. Birimiz hozir. Bor deyapman. Hop, hop.